Vaqt kech bo'lib qoldi. Tayyor holatga keltirilgan monitorlar mana bu yerda taqdimot rejalanayotganidan darak beradi. Demak, dushanbaga mo'ljallangan rasmiy tadbirlar grafigi hali yakuniga yetgani yo'q. Mavzu sanoat va logistika sohalarida kutilayotgan sarmoya loyihalari. Jarayondagi shaxslar investitsiya va tashqi savdo vaziri o'rinbosari Shuhrat Vafoyev va Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev. Lavozimidan qat'iy nazar, hamma o'rnatilgan tartibda davlat xavfsizlik xizmati nazoratidan o'tadi. Grafikalar, raqamlar, mablag'lar. Davlat rahbariga loyihani tanishtiradiganlarning har biri ular bo'yicha so'nggi daqiqalargacha hozirlik ko'ryapti. Ayniqsa Toshkent hokimi bu ishga o'zgacha sinchkovlik bilan yondashmoqda. Lazer yoki temir tayoqcha? Taqdimotni ularning qaysi biri bilan o'tkazish qulay? Biroz ikkilanishdan so'ng poytaxt hokimi temir ko'rsatkichni tanladi. Taqdimot uchun 810.6 trillion so'mli 10 loyiha tayyorlangan. Dastlab prezidentga oqartirilgan tunika ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish rejasi haqida ma'lumot berildi. Bunda ushbu metaldan bankalar va shisha bankalar uchun qopqoqlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Mazkur loyiha qiymati 280 million yevro va u 750 kishini ish bilan ta'minlaydi. Germetik kompressorlar ishlab chiqarish taqdimoti jarayonida prezident Shuhrat Vafoyevni to'xtatib, loyihaning amalga oshirilish muddatiga e'tiroz bildirdi va uni tezlashtirish bo'yicha topshiriq berdi. Bu boshlash loyihang noto'g'ri. Juda cho'zib olgansan. Loyiha amalga oshirishni boshlashmish. 1-6-21-yil. Tezlashtirmoqchi bo'lmaydi. Bu yerda eski stilmiz. O'tirib olib bir haftada hammani oyoqotirib olishing kerak. Buni u deganing o'sha dekabrga boradi. Martda oxirigacha boshlanglar. Mana vaqt bor, 2 oy. Ishlaring, odamlaring bor, qo'llaringda. Bu yerda gotov proyekt, buni hech qiyinchiligi yo'q. Nima bo'lsa men cho'zib. Qabulam. Umuman olganda davlat rahbari poytaxt uchun taklif etilayotgan sanoat va logistika loyihalarini ma'qulladi. Biroq hokimga alohida murojaat qilib, shahar ichidagi qurilish ishlarini tanqid ostiga oldi. Men Toshkentda ishlaganman, 4-5 yil. Yerda o'zi kanalizatsiya mana bu 120 lik qo'yganmiz. Kichkinagina. A yerda san 9 etaj uch qo'yib qo'ysan. Xudo xayr bo'lsin, nasosni kachatlar bilan qo'yib qurishimiz kerakmi yo'q? Nasos kanalizatsiya. Uchrashuv yakunlari bo'yicha prezidentning asosiy topshirig'i loyihalarni sifatli amalga oshirish uchun ularni ekspertizadan o'tkazish. Bu tizimni tarmoqlar va hududlar kesimida ham tatbiq etib, investitsiya loyihalarining tayyorlanishi va bajarilishini baholab borish, quyi bo'g'indagi mutaxassislarga ko'maklashishdan iborat.